So'liq qo'ylarimizdan 5 ta Soloqlar. soni. 5 ta. Mana shu qo'chqorimiz boru, eng qiziq joyi, ikki tishga endi yoribdi mana. Mashalloh deb bittadan lak bosib qo'yasizlar, akalar. Hozir kashtanni sorini zo'rini oqtar ekanlarga olib keling. Mana narxini Qo'yib yuborgin, mana YouTube video davomida ham aytamiz, akalar, juda zo'r narxda qo'yib beramiz inshaalloh. Ishqiboziga beramiz bu narsalarni. Seleksiya qilib boqsa ham Afg'onlar, bo'ladi. Qaranglar so'liqlarimizni. Bular Mana yoshlari o'tiribdi-ku, bitta arashani mana. Bitta arashani bor, mana shu o'rtadagi 4 tish. Nariga ham 4 tish. Ular bittadan tuqqan. Mana ikkita kashtan, nariga afg'on qo'zi, hali ular tish buzgani yo'q. Yoshlari yosh, akalar, mana. Xudo xohlasa bolalarni olib, Bu mana kashtanlari bitta oila qilib olib ketsa ham bo'laveradi yana. Bitta oila qilib olib ketsa ham bo'lar ekan. Qarang, so'liqlarga bitta narx qo'yaman, qo'chqorga отдельно aytaman. Qo'chqorni Xohlasa bo'yi nechi? Qo'chqor. 97, 94 kelyapti. 94. 90 plyus ekanda, 95 ga yaqin. 94 keldi, to'g'risini aytaveray. Xo'p, nech pulga so'liqlarga bahosi? Bo'ladiganini aytaman, Jasurbek, oldi qochtisi yo'q. 7 milliondan telefon qilsa xayri bor. So'liqlar. Lekin ha, tanlab olsa plyus minusi bor. Qo'chqornichi? Men arzon deb qo'ydim ama videoda boshida. Bunaqa qo'chqorni endi ko'ryapman-u, endi necha pul qo'yish ekan, lekin menga endi оптом kelgan bitta bo'ladigan bahosini aytaman. 15 millionga telefon qilsa yana o'tib beraman.